21.0 chiqdi. Hozir to'xtatib qayta-qayta tekshirdik, to'g'ri ishladik. Hamma tomondan to'g'ri, faqat kalitida 21.93 bo'lib qolibdi B bandi. 14-chi savol. 0,05 mol kaliy, kalsiy fosfat tuzi qum va uglerod ishtirokida qizdirilganda hosil bo'lgan kislorodli birikmalar massa farqini aniqlang deyapti. Oq poster olinish reaksiyasi. Kalsiy fosfat, kalsiy 3 potirdan 2 qum va uglerod ta'sirlashsa kalsiy silikat is gazi va fosfor hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtirib bu yerga 3 qo'yamiz, fosforni oldiga 2 qo'yamiz. Bu yerga 3 qo'yamiz, is gazni oldiga 5 qo'yarmidik? 5 qo'ysak, reaksiyamiz teng bo'ladi. Bizda dastlabki tuzimiz 0,05 mol ekan. 0,05 mol olinganda chiqqan kislorodli birikmalarning massa farqi so'ralyapti. Kalsilikat massasini hisoblaymiz. 348 ga 140. Ayirmasi necha bo'lyapti? Ikkala kislorodli birikmalarni 208 gramga farq qiladi. 1 mol tuz bo'lganda, 0,05 mol tuz bo'lganda necha gramga farq qiladi desak, 10.4 gramga, demak, massa farqi ega bo'lar ekan. A javobda bor ekan-a. Ketdik keyingi savolimiz, 15-chi savol. 15-chi savolda aytilyapti, qaysi tuz eritmasining pH qiymati kichik deyapti. pH qiymati kichik bo'lsa, P borligi uchun sizlarga aytdim. Masalan, 1 deylik, pH eng kichkina bo'lgan butun soni 1. Bu kislotali muhit degani. pH kichkina bo'lsa, muhit kislotali bo'lishi kerak. Demak, javoblardan kislotali muhitli tuzni aniqlaymiz. A javobda natriy xlor, neytral, temir 2 sulfat. B javobda muhit kislotali. Mana shu javob bo'lishi mumkin. C da litiy ftorid, qumda ishqoriy, ftor kuchsiz, ftorid kuchsiz. D da kaliy nitrat berilyapti, bunda muhit neytral. Demak, biz temir 2 sulfat olamiz. Mana shu 4 tala javob ichidan o'zi 3 xil muhit bor-ku. 3 xil muhit bo'lsa, kislotali muhitni so'rasa, bir xil muhitli tuzlarni chiqarib yuboringlar. Masalan, bir xil muhitli tuz deganimda A bilan D chiqib ketadi. Chunki ikkalasi ham to'g'ri bo'lib qoladi agar testda natriy xlor bilan kaliy nitrat olsanglar. Ikkalasi ham muhit bir xil-ku. Qaysidir muhitni so'rayapti, sen o'sha masalan uchun neytral muhit so'rasa, A javobdagi kaliy natriy xlorda ham neytral, D javobdagi kaliy nitratda ham neytral bo'lib qoladi. Ikkita javob bo'lib qoladi. Shuning uchun qanaqa muhit so'rasa ham sen qaysi muhitligini aniqlay olmayapsan, lekin javoblarda berilgan 4 ta moddadan hammasini muhitini yozib chiqsang, ikkitasiniki bir xil bo'lib qoladi. Shu ikkala javob chiqarib yuborasan. Oddiy aniqlanish sohasi. Matematikada bor-ku. 16. Metan va is gazidan iborat aralashma massasi undagi metan massasidan 4,5 marta katta bo'lsa, 108 gram aralashmadagi metanni molini aniqlang. Metan va is gazidan iborat aralashma massasi undagi metan massasidan necha marta katta ekan? 4,5 marta katta bo'lsa, 108 gram aralashmadagi metan molini aniqlang. Metanni 1 mol olamiz. 1 mol metanning massasi 16 grammi? Aralashmaning massasi shundan 4,5 barobar katta ekan. 16ni 4,5 ko'paytiramiz. 4 ko'paytirsak 64, 8 ni qo'shsak 72 gram aralashma ekan. 72 gram aralashmadan 16 gram metanni ayirib olsak, qolgani 56 grami is gaziga taalluqli bo'ladi. Is gazining massasi 28 bo'lgani uchun 28 ga bo'lsak 56 ni 2 mol is gazi bo'lar ekan. Xo'p, 64 gram aralashma bo'lyapti? Yo'q. 72 gram aralashmani ichida 2 molga 1 mol nisbatda turganligini aniqlab oldik. Bizning masalamiz shartida esa 108 gram aralashmadagi metanning molini aniqlang deyapti. 108.72 bo'lsak 1,5 mol, demak metan bo'lar ekan. Hozir videoni ko'rib turganlar, agar mabodo telefon zaryadkasi osib qoldi, uzilib qolsa yo videoni davomi chiqadi yoki chiqmaydi. 17-chi masala, qaysi aminokislotani 4 moli yoqish uchun 15 mol kislorod sarflanadi? Aminokislotani deydimi? Xo'p, 4 molini yoqish uchun 15 mol kislorod ketsa, 1 molini yoqish uchun qancha kislorod ketadi deb so'raymiz. 3.75 mol kislorod ketar ekanmi? Endi buni qidirishimiz kerak ekanda javoblardan. Javoblardan qidiramiz.
Alanin berilyapti. Menimcha glitsin bo'lsa kerak. Glitsinni qo'yib ko'ramiz. CH2 NH2 formulasi. COOH. Qo'shamiz kislorod. Bundan hosil bo'ladi karbonat angidrid, azot va suv chiqadi bundan ham. Yonganda. Hop, kislorodlarni, uglerodlarni tenglayapman 2 qo'yib, azotni tenglayapman 0.5 qo'yib. Karbonat, kislorodlar, vodorodlar 4 ta, bu bilan 5 ta. 2.5 qo'ysak, bu yer teng bo'lar ekan. Kislorodlarni hisoblayapmiz. 5 taga 2 ta, 7.5. 7.5 dan 2 ni aytsak, 5.5. 5.5 ni bo'lsak 2 ga 2.25 bo'lib qolar ekan. Demak, glitsin mas ekan. Biroq shuni alaninga aylantirib qo'yaman. Alanin aminoksidasini aylantiryapti CH3. Jami uglerodlar soni 3 to'p qolmaydi, 3 qo'yamiz. Vodorodlar soni 4, 2, 6, 7. 7 bo'lsa necha qo'yamiz? 3.5 qo'yamiz-a. 6 ga 3.5, 9.5, 9.5 dan 2 ni aytsak 7.5. 7.5 ni 2 ga bo'lsak 3.75. Mana 1 moliga 3.75 mol kislorod ketyapti. Demak, bu aminoksidamiz alanin ekan. 18-chi savol. T- ioni tarkibidagi elektron va neytronlar sonini toping deyapti. 3T- ionidagi elektronlar soni tartib raqami 1, massasi 2, elektronlar soni 1+1 teng 2 bo'lib qoladi. Tartib raqami 1 bitta elektron bor, lekin anion bo'lgani uchun birni qo'shib qo'yamiz, 2 ta elektron bo'ladi. Keyingisi neytronlar sonini toping deyapti. Neytronlar sonini topish uchun masalan tartib raqamni ayiramiz. Ya'ni 2 dan 1 ayirsak, neytronlar soni bitta. Javob 2 ga 1 degan javob olamiz. Uzr. Massasi 3 deteri deb qo'yibman men. 3 3 dan 1 ayirsak 2. 2 ga 2 degan javob olamiz. Va 2 ga 1 ham bor deganda javobda. Ketdik keyingi savolimizni. O'chirib bering do'stgani. 19-chi savol. Natriy gidroksidining 300 gram eritmasi tarkibida 39 ta atom bo'lgan eritmaga 100 gram suv qo'shilganda x foizli eritma hosil bo'ldi. X ni aniqlang deyapti. Demak, 300 gram eritmada 39 ta atom bor ekan. Natriy gidroksid eritmasini biz ifodalab olamiz. Natriy gidroksid va suv deb olamiz. Eritma deganda suv ham bo'ladi. Buni x, buni y olamiz. Tenglama qilamiz. 40x plus 18 y'imiz 300 gram ekan. Atomlar soni 3x plus 3y, suvdagi atomlar soni jami 39 degan. 18 ni 3 ga bo'lsak 6, pastda 6 ga ko'paytirsak y'lar qisqarib ketadi. 18 40 dan 18 ayirsak 22 x barobar 39 ni ko'paytirsak 40 ni ko'paytirgan 40 dan 6 ga ko'paytirsak 240, 236. 236 bo'ladimi? 234. 234 dan 300 ni ayiramiz. 70 76 ni 22 ga bo'lsak bundanmi? 66 bo'ladi. Ana endi bo'linadi. Bo'lsak 3 mol bo'ladimi? Demak, ishqorimiz 3 mol bo'lgan ekan. Buni ko'paytirsak 40 ga 120 g, shuni bo'lsak 300 g eritmaga 120 300 ga bo'lsak, demak, dastlabki eritmamiz dastlabki eritma 40% bo'lgan ekan. Ishqor eritmasi 40% eritmaga 100 gram suv qo'shilsa, necha foizli eritma hosil bo'ladi deyapti. Bo'pti, mayli. Demak, hozir bizga mana bu narsa kerak ekan, xolos. Ko'paytiruvdik, necha gram ishqor bo'lyapti? 120 g. Xo'p, 300 gram eritmamiz borada 100 gram suv qo'shilyapti. Jami eritma 400 gram bo'lib qolyapti. 400 gram eritmam 100% bo'lsa, 120 g menda ishqor bormi? Bu eritmani necha foizni tashkil etadi? 30%. Dastlabki eritma 40% bo'lgan. Keyingi savolga o'tamiz. 20-chi savol. 20-chi savolda aytilyapti. Siklik alkanning ana bo'ladi siklik alkan. Siklalkanmi-ku na? Ha, siklik alkanning deb qo'yibdi lekin. Siklalkanning monobromli hosilasi 35 yoki 2 gram kislorodda yonganda karbonat angidrid 27 gram bromid kislotaning suvli eritmasi hosil bo'ldi. Hosil bo'lsa, uglevodoroddagi N ning qiymatini aniqlang. Menimchachi, siklik alkanning emasda shu. U obshi alkanning monobromli hosilasi emasmi ekan? Siklik so'zini qo'shib yozaylikmi? Bo'pti. CnH2n bu siklalkanlarning formulasi. Shundagi bitta vodorod o'rniga bitta brom kelib qolsa, siklalkanlarning monobromli hosilasi deyiladi.
Mana şu yongende, 35.2 gram kislorotda yongende. Kuşamız eken 35.2 gram kislorot. Bunda hasıl bo'pti karbonat angidrit, vodorod bromid ve su hasıl bo'pti. Masalan şartida 35.2 gram kislorotda yondi degani 27 gram bromid kislotaning suvli eritmasi hosil bo'ldi. Demak mana bu ikkalasi esa 27 gram ekan. To'g'rimi? Suvli eritma hosil bo'lsa, uglevodoroddagi endi qiymatni aniqlang. Hosilasi kislotda yonganda. Xo'p. Bular qanday nisbatda hosil bo'ladi degan savol bor. Suvda oldiga koeffitsient qo'yiladi. Mana bu suvda oldiga qo'yiladigan koeffitsient N-2 suvda oldiga qo'yiladigan koeffitsient. N-2 emas, N-1 qo'yilar ekan suvda oldiga koeffitsient. Shuna teng bo'ladi mana. 2 ni N ga ko'paytirsa 2N, mana kelib chiqdimi? 0.5 emas, mana yerda vodorod bor-da. Mana 2N, mana 2N turibdi. Mana 2 ni minus 1 ga ko'paytirsa minus 2, mana 1 ni qo'shsak minus 1 bo'lib, mana bunga teng bo'lib qoladi. Xo'p. Bu yerga N. Bu yerga 1.5 N bo'layaptimi? Hozir kislorod uni emas, bizga kislorod kerak-ku hozirchi. Bo'pti. Men aytganman. 2N 3N ha, 1.5N minus 0.5 ekan kislorod oldiga. 1.5N minus 0.5. 1.5N minus 0.5 dan hosil bo'lyapti. 81 plus masalaga ketadigan bo'lsak 18N minus 18 hosil bo'lyapti. Endi shuni proporsiya qilishimiz kerak ekanda. Bay, murakkab bo'lib ketmadimi sizcha? Ana undagi kislorodni ham topa olmaymiz-da, suvdagi kislorod. Suvdagi kislorod topganimizda dastlabki kislorodni ayirib, qolgani karbonat angidrit deb turib topa olardik. Bo'pti, endi proporsiya qilamiz ekan, boshqa iloji yo'q. 1.5 endi 20 ga ko'paytiramiz. 40.5N minus 13.5 teng 35.2. 81 dan 18 ayiraveraylik birinchi. 63 ni ko'paytiramiz 35.2 ga. Mana molga aylantira olamiz ekan, uzr. Molga aylantiraylik 35.2 ni 32 ga bo'lib olaylik. Necha? Paytga bir qo'yamiz ekan. Birni 63 ga ko'paytiramiz. 69 3mi? Plus 18 ni ko'paytiramiz birga. 19.8N dan ga dan ayiramiz. 40.5 dan 18 9 dan ayiramiz. 20.7N teng 69 3 ga 13 ga 5 qo'shilib ketadi mana bu qilsa. 3 qolmadi video. 82 8N teng 4 mi? N teng 4 ekan, butun son chiqdi. Demak, to'g'ri ketyapmiz ekan. Nimani so'rayapmiz? N so'rayaptimi? Bo'ldi. Demak, siklobutanning monobromli hosilasi bo'lgan ekan. Sajob. Lekin ishlanishi sal qiyin bo'lib ketdi. Ha, bo'ldi bo'ldi. Keyingi savol, 21-chi savol. Mana shu yergacha yetib kelib oldik o'sha zaryadka bilan. 21. Qaysi elementlarning eng quyi va eng yuqori oksidlanish darajalarining moduli bir-biriga teng? Ha, modulimi? A javobda. Modul degani, masalan, uglerod bilan kremniy berilyapti A javobda. Uglerodniki minus 4 va plus 4 ki uglerod 90 darajasi. Ikkovini ham moduli plus 4 chiqadi. Plus 4 ni moduli ham plus 4. Xullas qilaman, shundaylar-a 21 da. 22. Qolganlaridek unaqa emas. Masalan, azotniki eng yuqorisi plus 5, eng quyisi minus 3. Moduli bittasiniki 3, bittasiniki 5 chiqib qoladi modulda. Bir-biriga teng emas.
22.05 atom tutgan silan gazi x litr kripton bilan aralashtirilganda 20 gram aralashma hosil bo'lsa, x aniqlang. Silan CH4mi? CH4. Nechta atom bor bunda? 5 ta atomning massasi 32 gram. Bizning masalamiz shartida 0.5 ta atom tutgan deyapti. Bu 3.2 gram bo'ladi. Umumiy aralashmaning massasi 20 gram bo'lishi kerak ekan. 20 gramdan 3.2 gram ayirib olsak, 10.608 gram qolgan qismi bu kriptonga to'g'ri keladimi? Kriptonning massasi 80. Nechta kriptondagi? 84. 84 gram kripton normal sharoitda 22.4 litr hajm deganlarsa, biz 68 grammi 4.48 litr hajm deganlar. To'g'rimi? To'g'ri. Keyingi savolga o'tamiz. 23. 1 moldan olingan etilen glikoldan glikolga yetarli miqdorda natriy, kaliy